Fang.uz taqdim etadi. Jonimga tegib ketdi ikkimizning oramizdagi munosabatni bekitish bu menga og'ir. Hurmat qilma meni, lekin jonim hurmati bordir, g'ururimni yig'lama, bo'ldi endi gapir. Kamsitar eding meni kamchiligimga, xato begonalarning oldida. Bilsang agar kamchiligim seni uchratib sevib ko'ngil qo'yganim edi aslida. Qancha xiyonat qilding oyoq qo'yib yuzimga, men esa bekitaverardim do'stlarimdan. Oxirroq qimmat haqiqatdan yuz burdim, sen razini deb men ahmoq yolg'onga qiynalib tunlari o'ylardim, ne rejalar bor.